Күні кече Ташкент шәхрі Алмазар түмәнідегі 224-ші мәктәпті әжойы биярмірка болып өтті. Яқындагіна қар тамалама қайта тамырдан чыққан. Оқу тізіміге бүтілі өзгәртіршілер кіртілген. Яңгі оқучылар о оқтучылар білін сафы яна да кенгей тірілген мәскур мәктәпті, балалар үчін сентябр айдан башлап пүлі маркалар ташкіл қылынды. Ushbu markalarni o'ylab topgan va yangi saylangan jonkuyar direktor Zamira Azimbayeva fikricha, bu o'quvchilarni yanada o'qishga, intizomga, oldinga intilishga, jamoat ishlarida faol bo'lishga chorlaydi. Har bir o'quvchiga o'quv yilidan boshlab uning iqtidori uchun, a'lo baholari uchun, jamoat ishidagi faolligi uchun maxsus pul ekvivalentiga ega bo'lgan turli miqdordagi markalar taqdim etilmoqda. O'quvchilar ushbu markalarni ota-onalar bilan birgalikda yig'ib, maktabda tashkil etilgan mana shunday yarmarkalardan o'zlariga qiziq bo'lgan, o'zlariga kerak bo'lgan, o'zlari xohlagan o'yinchoqlar deymizmi, shirinliklar deymizmi yoki o'quv qurollari deymizmi sotib olishadi. Bu albatta o'quvchini yanada bir fanga bo'lgan, o'qishga bo'lgan qiziqishini oshirishida, ularni kelgusida biron bir qiziqqan fanlarni puxta egallashida ijobiy ta'sir ko'rsatadi deyman. Chunki har bir inson, nafaqat o'quvchi, nafaqat bola, balki har bitta inson qo'llab-quvvatlashga, e'tirof etishga, bir mehr berishga muhtoj. Bizning maktabimizda har bir bolaga e'tibor, mehr, ehtirom alohida ko'rsatiladi. Marka aloqachi o'quvchi, jamoat ishlarida faol o'quvchi hamda aloqachi va jamoat ishlarida faol o'quvchi yo'nalishlari bo'yicha beriladi. Marka pulli. Bu nima degani? Masalan, aloqachi o'quvchi markasini qo'lga kiritgan o'quvchi 1000 so'mlik markaga ega bo'ladi. Jamoat ishlarida faol o'quvchi markasi ham xuddi shunday. Ammo aloqachi va jamoat ishlarida faol o'quvchi markasi 2000 so'm. Turli tanlovlarda g'olib bo'lgan o'quvchilarga esa 25 ming so'mlik marka in'om qilinadi. Xo'p, o'quvchi bu markalarni yig'ib nima qiladi? Zamira Azimbayeva aytishicha, yilda 2 bor maktab ma'muriyati va homiylar tomonidan tashkil qilib turiladigan mana shunday antiqa yarmarkalarda markani qo'lga kiritgan o'quvchilar turli shirinliklar, o'yinchoqlar, o'quv qurollari kabilarga ega bo'ladilar. Ilk bor o'tkazilayotgan mazkur yarmarkaga Jajji akademik jurnalining rahbari Feruza Nazar ham o'z hissasini qo'shdi. Keltirilgan bolalar jurnali o'quvchilar tomonidan xursandchilik bilan qabul qilindi. Bu markalarni direktorimiz tomonidan berilgan ana 33 ming summaga ega bo'lgan markalarga sovg'alar, jurnal, narsalar oldim. Jamoat ishlarida faolligim uchun, a'lo baholarim uchun bir markalarni berishdi. Men bu markani hamma o'rtoqlarim koridorda yugurayotganda men adab saqlab koridorda yugurmasdan yurganimda o'sha menga marka berishdi. Direktorga va ustozimga katta rahmat. Hozir o'zim yaxshi ko'rgan sovg'ani sotib olaman. Feruza Nazar ta'biri bilan aytganda, g'arib maktabdan g'aroyib maktabga aylantirilgan ushbu o'quv maskanidagi ajoyib tadbirga mashhur so'z ustasi Botir Imomxo'jayev ham tashrif buyurdi va hech qayerda kuzatilmagan bu yarmarka haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Har bir o'quvchi o'zini ustida yana ishlaydi, yana o'qigisi keladi, ko'proq ilmga tashnalik qiladi, ko'proq marka yig'sa, ko'proq mahsulot sotib olishga qo'shimcha bir yaxshi yo'nalishda bo'lingmi? Bunday pulli markalar faol ota-onalarga ham taqdim etildi. Jumladan vasiylik kengashi a'zolari maktab, mahalla va ota-onalar o'rtasidagi bolalar tarbiyasi borasida mushtaraklik yaratib, ahil jamoaga aylangani uchun maktab direktori tomonidan qo'llab-quvvatlandilar. Bu markani men faol bo'lgan uchun oldim. Markani evaziga qopta oldim. Endi 8-chi B sinfga hadya qilaman buni. Mana xudoga shukr markalarga ham ega bo'ldim. Shu markalarga chiroyli qilib so'yinib xarajat qildik. Men bolalarim xursand bo'lsin, mana shu bolalar uchun hamma uchun narsalar oldim, sovg'alar oldim. Mana bir tala shunga loyiq qilib, juda xursandmiz biz. Shu kullarga yetkazganingizga Allohga beyada shukr. Hammani shod qilgan ajoyib yarmarka baxtli bolalik shiori ostidagi biz sizlarga ishonamiz aziz o'quvchilar nomli tadbirga ulanib ketdi. Bunda faol o'quvchi va o'qituvchilarni yana bir xursandchilik kutib turardi. Tadbir avvalida 50 dan ziyod o'quvchi va 20 ta o'qituvchi o'z iqtidorli sababli 100 ming va 200 ming so'mlik maxsus stipendiyalar bilan mukofotlanishdi.
O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining 2017-yil 1-dekabrdagi umumiy o'rta ta'lim muassasalarida ta'lim tarbiya jarayoni natijadorligini ta'minlashda xalq ta'limi boshqaruv idoralari va ta'lim muassasalari rahbarlari mas'uliyatini oshirish to'g'risidagi 367 sonli buyrug'i asosida har bir o'qituvchini darslarga puxta tayyorgarlik ko'rishga, dars jarayonida qo'shimcha adabiyotlarni qo'llashga, o'quvchilar faolligini ta'minlashda interfaol usullardan keng foydalanishga undash direktorning e'tibor markazidadir. Maktabda faoliyat olib borayotgan har bir o'qituvchi 30 ortiq turli to'garaklarni olib boradi. Maxsus stipendiyaga loyiq ko'rilgan ana shunday iqtidorli o'qituvchilar o'z taassurotlarini bunday o'rtoqlashdilar. Bugun men juda ham xursandman bu mukofotga eng yaxshi o'qituvchi nominatsiyasida o'rnim borligidan. Bu mukofotlarga albatta o'quvchilar hammasi sababchi bo'ladi, chunki ular erishayotgan yutuqlari hammasidan juda ham xursandmiz, juda yuksak natijalarga erishyapti. Birinchi navbatda maktab rahbariyatimizga shunaqa sharoitlar yaratib berganligi uchun juda ham katta rahmat aytishim mumkin. Chunki shunaqa sharoitlar yaratib beryaptiki, xudo xohlasa Jahon chempionatlarida o'z o'rnimizni topamiz degan umiddaman. Darhaqiqat, Zamira Azimbayevaning marka va stipendiya kabi ajoyib g'oyalari kelajakda o'z mevasini bermay qo'ymaydi. Bunday rag'batlantirishdan ruhlangan o'quvchilar tadbirda ajoyib sahna ko'rinishlarini namoyon etar ekanlar, yomon illatlarni nafaqat maktabda, balki hatto o'z hayotlarida ham tark qilyaptilar desak mubolag'a bo'lmaydi. Bizga hozir tadbirda chekishga qarshi sahna ko'rinishi ko'rsatib berdi. Sigaret sog'liqqa juda ham zarar, ayniqsa sportchilarga. Shuning uchun sigaret chekishni yoshlarga taklif qilmayman, u juda ham sog'liqqa zarar. Bu narsadan men nafratlanaman, shuning uchun xizmatlashaman. Tarbiya borasida yanada to'g'ri yondashish maqsadida maktab ma'muriyati va homiylar tomonidan kelgusida katta kutubxona tashkil qilinayotganini eshitib, yangi bir g'oya yo'lga qo'yilayotganidan xabar topdik. Ma'lum bo'lishicha, oilaviy bu kutubxonadan nafaqat o'quvchilar, balki ota-onalar ham foydalana olishlari mumkin. Zamira Azimbayevaning izoh berishicha, uy bekalari kitob o'qisa, ma'nan saviyalari, dunyoqarashlari yuksaladi, hamda bolalarni chiroyli tarbiyalashda kitob mutolaasi juda qo'l keladi. Kelgusida bu borada ham lavha tayyorlashni niyat qilar ekanmiz. Bizni kuzatib qolgan o'qituvchi va o'quvchilar bilan xayrlashib, maktab binosidan chiqdik. Zuhraxon Hamdamova va Yodgorbek Azimov muslimat o'z uchun maxsus tayyorlashdi.